Butun jahon suv kuni dunyo bo'ylab keng miqyosida nishonlanadi ushbu kunni nishonlashdan asosiy maqsad suv ta'minoti masalalariga shu bilan birga atrof muhitni muhofaza qilish suv resurslarini asrab avaylashga aholining e'tiborini oshirishdir toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislar instituti buxoro filialida o'tkazilgan suv va iqlim o'zgarishi tanlovida ushbu sana mohiyati yaqqol ifoda topdi birlashgan millatlar tashkilotining taraqqiyot dasturi tomonidan amalga oshirilayotgan yevropa ittifoqining o'zbekistonning qishloq hududlarida suv resurslarini barqaror boshqarish dasturi doirasidagi texnik salohiyatini mustahkamlash loyihasi tomonidan har yili o'n oltinchi yigirma ikkinchi mart kunlari butun jahon suv kuniga bag'ishlangan bir qator tadbirlar o'tkazib kelinmoqda jumladan toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislar instituti buxoro filialida ham talabalar va hamkor tashkilotlar tomonidan suv va iqlim o'zgarishi nomli tanlov tashkil etildi unda amu buxoro irrigatsiya tizimlari boshqarmasi boshqarma huzuridagi meliorativ ekspeditsiya viloyatlararo amu buxoro mashina kanalini ishlatish nasos stansiyalari energetika hamda o'ng qirg'oq zovurlaridan foydalanish boshqarmalari o'zbekiston yoshlar ittifoqi viloyat kengashi o'zbekiston ekologik partiyasi vakillari ham ishtirok etdilar uch kun davom etgan tanlovda o'zbekistondagi suv resurslarini boshqarishda iqlim o'zgarishi sharoitida suv resurslaridan foydalanishning innovatsion uslublari suv xo'jaligi sohasidagi eng yaxshi innovatsion texnologiyalar suv va iqlim mavzusidagi video roliklar namoyishi bo'lib o'tdi o'zbekiston respublikasi suv resurslarini boshqarishni yaxshilashdagi ayollarning roli mavjud qiyinchiliklar va yechimlar mavzusidagi insholar tanlovi ham iqtidor sohiblarini saraladi tadbir yakunida g'oliblar diplom va pul mukofotlari bilan taqdirlandilar